Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Selam var neler? Oraya bir kataşım. Ya köy falan bana götürüyorsunuz. Abazını yakılamam mı? Ha. Yok görək. Bu qoş nəsə kimi. Bu qoşun yoxdur ya bizdə. Hələ özəm rahatəm. Ha. Hələ günə bir xostan şov aldın mı? Qatdı şov. Aldım Ali, momatnanı mənim oğlum. Assalomu alaykum. Anvarjon xunib kelgan nashat obunachilari, yaxshi do'stlar, tanjonlarga salom, boringlarga shukr, rahmat. Shu bizni komandani qo'llab-quvvatlab kelyapsizlar, boringlarga shukr. Azizlar, ishlar juda qizg'in ketyapti. Hech kim betibor qolgan yo'q shu kaltaboyam uradigan yenamizga, oilasiga. Xudo xolasa, tez orlarda to'ylar bo'lar nasib qo'ysa, endi azizlar to'ygacha bitta qilinadigan ishlar ko'p ekan. O'shuning uchun men cho'z yurmayman, tezroq uyni bitkizish kerak. Hozir mana shu yerda ikki xona uy bor xolos. Endi bab kelin-kuyga bir bitta xonasi bo'sh turish kerak, chunki mehmon keladi, boshqa keladi. O'shuning uchun mana shu xonani mehmonxona qiladigan bo'lsak, kelin bu tomonda yotaveradi, bu tomonga kichkinagina qilib enaga uy solib bermoqchimiz. Kena blogdan. Hozir kunlar ham yaxshi. Kun yaxshi bo'lib turganda, mana 3-4 kun yaxshi bo'ladigan, o'shanga mana shu yerda chiroyli qilib 3-ga 4-ga qilib turib, mana shu yerga betonni qo'yib, mana shu yerga pena blok tezroq ko'tariladi, o'shuncha pena blokdan chiroyli qilib mana shu yerga enaga uy qilib bermoqchimiz, xudo xolasa. Shipir ham bunaqa bo'lmaydi, mana yonmachasiga bo'ladi. Bunday bo'ladigan bo'lsa, aytib kelib turibdi, so'ri qo'yib beramiz. Keyin bemalol to'yni boshlasak bo'ladi, xudo xolasa. Hozir mana shag'alni ham aytib qo'y, shag'al ham kelyapti. Keyin mana aytdimda surdirib pogrushida, chunki mana baland, obrazini ko'rayotgan bo'lsalar, mana uydan ham balandda. Bitta yomg'ir yog'adigan bo'lsa, hamma tomosha uyga qarab suv bo'ladi. Shuning uchun mana shu yerda, mana shu yerdan bag'ini qo'lni oldi boraman. Shag'alni keyin bekka ham to'kiladi. Chiroyli qilib, shu enamiz, sizlar duo qiling, hojatxonaga borsam oyog'i loy bo'lmaydi. Aşna qilib, aşlar qilib beramiz. Avvalangi rafa hech kim betibor qilgan yo'q, juda ko'pchilik qo'ldan kelgancha Allohning yo'liga, kimlarda ana maraka to'yanadi, daje zibir bankka misol uchun yozib qoldiryapti. Avvalangi rahmat. Videoni oxirigacha ko'ringlar. Endi esa boramiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Sizlar bormanglar. Oraga qatashib qatdim. Ey. Yo, ana bolaga ketdi. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Aga, sog'lasizmi? Sizingiz qalaysiz? Bormi? O'zgarishlar uda. Kechasi damin olib Xudo xolasa bu tomon tugayotganda. Buni pechka meska bundan atta yoqmay turarmiz endi quritishga o'zi quriy deysizmi? Pechka yoqish kerak endi. Hech yoqmasa bo'lmaydi. Qilingan ish ham qorong'u. To'g'ri, to'g'ri. Hop, patologiya qachon o'tamiz ustaga? Bo'ldi, olib kelibdi, o'rnatib qo'yamiz. Pechka, pechkaning sababi mana u qurish kerak edi, bu qurilmasa bitmaydi edi. Patologiya ham bitmaydi. Hozir qurilmaydi, yo'q, ustida stoy yotadi. Yetib bo'lib patologiya ham qilamiz bu qurilmaguncha. Patologiya o'ylab o'ynab yuboradi. Namur yuboradi, bu namur yuboradi qurilmasa. Bu birinchi o'rinda masalan pechka ekan. Pechka harakatini qilamiz. Hamma pechkaning videosi Zoshi bo'yi kanaliga o'tasizlar. Ustida olib kelayotganini ko'rsangiz. Kim aka? Abdumali obunachilar. Xo'p.
Uz dalinadan ko'rishaveradi. Oke, uni deka ko'rsatibman. Ya, ko'p bola nimalar ko'tarib yuribsiz? Drelni muxlar. Ha? Naqa. Naqa bas. Mikster bu, obunachilar mikster. Mikster. Anaqa qo'l g'irrat aylantiradi, yorlashtiradi. Ushunaqa yozgan ekan. Mikster deb aylantiradi, uni kulegini aytadi. Ha, mashina mikster deydi. Vinch. Hayot g'ora ekan. Rahmat. Yangilar ekan. Yangilar yo'q. Tayyorgarlar qattiq bo'lyaptimi? Ha? Tayyorgarlar qattiq bo'lyaptimi? Ha. Volga gaplashdi, xudo xolasi gaplashamiz. Yana ham assalomu alaykum. Alaykum assalom. Kimman yana? Ha? Kimman? Bilmayman. Ye? Ko'rmadim. Mana yaqinroq kelaman. Kimman? Ha? Abdumalik. Ha, yana. Siz savolingiz yaxshimi? Xudoga shukr. Qalaysiz? Hali sen ham so'radingmi? Yana suyunib keldingmi dedingmi? Ha, qalaysiz? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Nima gaplar yana? Tinchlikmi muallim? O'tiribsiz. O'tiribman. Taassurotlar qalay bo'ldi kecha Farg'onada? Go'zal bo'ldi. Go'zal bo'ldimi? Ha, qalay bo'ldi. O'zing bilchi? Ha, billa bordimi siz bilan? Mashina oldi keldim. Yo'l uzoq ekan, yaqin ekan yana? Uzoq ekan. Zo'g'akam. Ketishda juda qiyin ketdik. Mashina ham og'ir yurdi. Narsalar bor edi. Narsa tepadali. 50 kilo paxta bor edi, yana 3 ta. Mana shuncha bo'lsa kerak-da. Enajon, kelindan ayting nima obunachilarga kelin haqida. Nima de? Bilmayman. Aytdim. Aytdim. Ha, menga ham ayting, nima deysiz kelin ha? Nima endi fikringiz kelin, kecha ko'rdingiz kelinni, nevarangizni ham ko'rdingiz. Ha. Nevaramni qara, oldimdan jilmaydi. Ha, kecha men o'zim videoga olib turdim sizni. Kecha o'zim oldim videoga sizni. Sarnoz qiz uyiga bordik. Nevarangizni ko'rdingiz. Kelin yoqdi meni. Hey, endi. Endi xudo xolasi yodgor ekan ko'rishtirsa. Ashlarga yoqsa bo'ldi, xudo to'y. Yaxsa bo'ldi. Yaxsa bo'ldi. Ikkimanday bo'lsa bo'ldi menga. Nimada qilib? Hayot ulardagi, meniki bal. Lekin farzand menda bunday qilish meni vazifam. Seni farzandingni ham uni bunday qil, meni bolam deydi. To'g'ri. Men ham o'shani qildim. O'z vazifamni o'zim bajarib qo'ydim o'sha yerda. Nevaringizni olib, ha? Nima dedingiz? Mani bolam sallaga beribman dedingizmi? Var bolangni top, albi mani bolam dedim. Hamma kuldi keyin. Ha, yana deydi. Ay, kechagi videoni ko'rdingizmi? Hali qizingiz doppa tikdim, ipaklari tillodan yashillar bor edi. Klara Jalilovani qo'shig'i. Ashni aytgan keliningiz kecha. Qayta aytdi. Ki nimada televizorda? Ha, aytdim-a. Aytdi-da? Qo'yib beraman sizga. Ha, anaqa narsalar, narsalar qo'yib beraman hozir. Narsalar tikdi. Hali doppaga o'xshagan materiallar bor. Ashaqalar tikar ekan, chevar ekan keling. Ha, mayli. Yaxshi-ka. Yaxshi. Keyin endi yangilik bor. Endi o'zim aytib beraman yangilik sizga. O'zim aytaman, yangilik bor. Ayt. Uyqulayapsiz sizga. Uyqulayapmiz. Qayerga? Mana-mana tikka. O, tutolganmi? Ha. Bir xonali. Ha. Anvar akam aytdi, rais o'g'lingizga. Rais o'g'lingiz hammaga buyruq berdi. Beradi. Enamga uyqu beringlar, deshekadi. Ha. Qalay bo'pti? Men qara. Sen ko'chaga chiqasanmi? Bugun etdi. Chiqaman. Katta 10 daqiqa tog'ora olib kel. Bo'ldi. Sizga ham yana? Ha. Bo'ldi, olib kel. Qanaqa tog'ora? Ha? Qanaqa katta tog'oramı? Guruch yuvamiz, xamir qilamiz. Yangi olib kel beraman. Rahmat. Bo'ldi. Rosa duo qilaman. O'zingizni qo'lingizga topshiraman keling. Xudo xolasa. Hozir olib keberaymi yo? Olib kelsang ham mayli. Bo'ldi. Bitta tog'or. Hamma bo'ladi. Guruch yuviladi, bemalol to'kilmaydi. O'shani savobi senga tegadi. Bo'ldi endi. Hali sal shpirga olib kelding-a? Ha. Ha? Yo'q, men bas. Kim olib keldi uni? Kim olib keldi bilmayman. Ha, bitta olib keldi. Shpirga mana chilobdan olib keldik-ku qo'l yuvgani. Ha. O'shanga aytdim. Ishlatishdi, shpirishdi, men qilaman, savobi senga tegadi. Yerda pokiza qilsak hammamizga bo'ladi, bolam dedim. To'g'ri. Xo'p dedi, olib kel berdi. Mana ishlayapti. Ha? O'shan masalan, mana piyalam, olib ketib kimdir choy ichdi. O'shani savobi egasiga tegaveradi. To'g'ri. Ha? Shuning uchun men
Ortada nima qilmaymani senga aytyapman deb bo'lamdim. Nima? Endi sizga bitta savolim bor. Sizning yoningizga mana nechta o'g'lingiz keldi hozir? Hammasi kelyapti. Rais o'g'lingiz bilan birinchi sizning yoningizga kim kelgan? Sen bor. O'zing borsan. O'zing kelgan mana birinchi o'q. O'tdaydi o'tiradi. So'rada. So'rada. Endi rais o'g'lim keladi mahalla. Keladi. Kecha makara. Yapiraver. Tahtani olib haligi o'shagani o'tiradi-yu to'yga. Ashunaqa laqqa bersin. Ha, bo'ldi. Hamma xalq kelib o'shanda o'tirib ovqat yeb ketsin. Bo'ldi. Hozir rais o'g'lingiz keladi. Mayli, hali svetli videoyim bor, svet yoqadi, ko'zingiz tushadigan. Ashunaqalardan kiraman, shuni aytasiz. Xo'p, projektorlar bilan. Ashuni ayting rais o'g'lingizga, xo'p? Aytayman, aytmayman. Ayting, ayting. To'ygalib o'tiradigan odamlarga o'tiradigan stollarmi? Ha, bo'ladi u albatta, yana. Bo'ladi. Zo'rri bo'ladi. Men qara, hozir chillarni kimga sarg'ayaman? Ya o'zimiz qila, rais o'g'lingiz qiladi to'yda, xudo xolasa. Yo'q, endi-da, masalan, men o'y kam bo'lsa, men narsa qilyotdim, opiyalarni berdimmi birovga? Aytmayman. O'zimiz ikkalamiz o'rtamiz sir bo'lsin. Rais o'g'lingiz keladi. Rais o'g'lingiz kelganda piyalo, hamma narsani ayting. To'yimga hamma narsani qilib berding. Xo'p, birovga aytmay ikkalamiz o'rtamizda bo'lsin bu gap. Xo'p, ichingga aytmaymiz-a? Kecha piyalo olib berdim, bitta piyalani nima qilasiz dedik. Unamadi. Unamadi. Ya, yana Rais o'g'lingiz kelsa ayting hammasini. Qo'l tashlab kelamiz gapimiz, ichingga aytmaymiz-a? Ha, qo'l tashlab qo'ying. Chim aytmaymiz. Bo'ldi. Ana, o'rtamizda sir bo'lib qoldi. Ha, endi. Endi yana to'yni qanaqa bo'lishini bildingizmi? Sizlarni paytlayinda. To'ylar qanaqa bo'lgan? Sizlar paytlayinda. Biz paytimizda ho. Qanaqa bo'lgan bir tas aytib bering. To'ylar. Aytib beraman. Mana bu bitta tugun mana kelasan. Kelib, ona kelib, nonda olib kelib, savat qilib olib kelib, sindirsa, qizini bergan. Sindirmasa, qaytib savatni bersa, bermagan bo'ladi. Endi ikkigin, u qolib boshqaga borsak, u savat qilib borsak, u sindiradi, qizini beradi. Shu bilan bordek keldi bo'lib, o'zgina kunda to'y qilib olib kelaveradik. Keyin yana, yana bitta savol. ZAGS bor-u, kelin-ku. U qanaqa bo'lgan? Kelgan bo'lgan. U o'sha qanaqa bo'lgan? O'sha paytda. Mahalla yurtdoshi bo'ladi. Hozir ham mahalla oqsoqoli bor-u. Ancha. Mahalla oqsoqoliga uchraydi. Masalan, sen bolamsan, uylandik, bolali bo'ldik. Shuni olib, mana metrga yozib berdingsan, metrgani o'shanda ham yozib beradi. Endi doktorga borsang, doktora bor yo'q unda. Endi yurib-yurib bolali bo'lsang, ashuna bo'lardi. Keyin mana mashinalar bor-u? Mashina qanaqa bo'lgan? Mashina endi bo'lyapti. Unda texnika bo'lmagan bizning davrimizda. Sizlar davrlar. Yodgor akam davridachi? Yo'rida bor edi. Bor edi? Ha, bor edi. Sizlar paytlarda texnikalar bo'lmaganmi? Bo'lgan. Nima? Uni aytdi. O'shani xotini buni sevmagan. Hamma yo'q mo'ylov. Yodgor ekanmi? Endi aytgin, xarakterini bilyapsan. O'sha kelin buni yaxshi ko'rmadi. Olib kelaverdik, olib kelaverdik. Aynalib kelib bitta bolali bo'lib ketdi. Yana aynalib kelib bitta bolali bo'lib ketdi. Ikkita o'g'ilda o'rtirib ketib, o'zi baqib, mana o'zi uylab joylab oldi o'g'ilda. Ha? Nevara ko'rdi Yodgor aka. Nevara ko'rdimi? Ha? Ha, nevara ko'rdi. Yozovonda to'yxonada to'y bo'ldi bildir. Oshinda bo'ldi. Yozovonda to'yxonada. Nevaralaringiz ko'rmasagansiz-da? Nevaralaringiz kelmaydimi yana? Nevaralaringiz kelmaydimi betga? Kelmayapti. Endi nargi nevaringiz bor-ku, kecha borgan nevaringiz. Yoqdimi qaling? Ha, bu. Ash nevaringiz doim endi o'zingiz o'ynatib turasiz, xo'p?
Aşın ama biz opkelamız. Opkelo. Opkese oynat yürüyorsun keçe gibi ne var ya? Keçe de akıllı. Keçe yoktu mu? Ne var? Şırın çeken öyle kısca. Ular gelme buldum bilmiyim ben. Ular gelişedi yakında. Bu ular tuğla oluyla çıralı kılıp. Siz gibi yüzü oluyla. Gelin ki onu bak otçizemiz. Zaka çıkaramız yenge yüge. Yenge remontlar. Çıralı yüge yapçıkamız yine divanlar. Aşette mehman kesiyonu zikir kötü orada aşette. Maya kara, tokta bala, şatta bitti gap. Aniyette, şale türüptü, Mekke türüptü, Buğde türüptü, Mekke apkırışı bir. Ha, bol katta türüptü. Ne söyledi? Bol, meşik apkırıp bir. Ha, ben etkem koyup, şimdi joy tapıp koy. Ya bunu ben akkalı sat yap. Bunu Mekke apkırıp, ben de meşik apkırıp bir. Siz giyken tağara, tağara, bol deyin. Hop. Aşı gap. Bol deyin, hop. Tur toptu ya, Abdullu. Geçen günde ustazımız Bahçen'e sahipleri geldi. Selamun Aleyküm, Amalan Bor, Bahçeli'ye geldi. O da yer tutumdan ucuğu anca dikkat koymuştu. Prank kılıp, şu dilimin ucuğun kere anca mahallini uçup getirdi. Lekin prankta cevabını küçüksün. Ürkünmez ürkün. Atıveti böyle. Atıveti böyle de alıbat. Hem bir şey. O zaman onu geçen günde ayetliyordu. Şu kesip taşıdı bak. Bana bir örgü ucu küçüküne yine uçakı bir anamız için, onamız için. İyili geldiği sebep, daha olası bir yerge işe planını kılınca. Yine biz o zaman üstelen opki gelme, uzun bilesele bana üstü İslambek ve Asım Han köylerimizden bir gelikte birinci ürünü Hacat Han'ın kılışladı. Ki ben o devarı fonla noktası yaptırıp bu yerge şu zabor kılıp ilk kim bana növene ürününü bir tonunu kuyuşadı daha olası. Bugün işle şu bo'ladi. Endi harakat qilamiz. Shu buni ham bugunlikka buzib tayyorlab qo'yishgan. Birinchi o'rinda armatura va mayda chuydan olib kelgandan keyin shu xotamjon hozir aytdim. Shag'alam keladi dedi. Moshada shag'al kelgandan keyin shu beton ishlarini qilamiz. Lekin kechagunda mana ko'rsatib ham qo'yaman. Shu bo'y baravar qilib o'zi qo'ylab qo'yishgan. Kecha mana Üstü İslambek ve Mansurbek Ulu kanalını koruyan bu Türkiye. Ancak kola koyuldu. Beni ustaz bana şu boladı. Abi böyle anca ilgi yeterdi digerliler için. O zaman boy beraber bor. Şimdi İslambek'in şu boyu Brüsaksan. Brüsaksan koylandı. Hoş işten kalıp. Şu hürmet olmaz. Şimdi tebessiz ki şu çıralı kalıp. Armatörlerini tokup. Bitoğlarını koyduğundan ki. Bugün işimiz şu bo'ladi. Çünkü bu quriydi, qurganidan keyin shlaka blokda shuni to'sdim. Yani bugün birinchi naqa qo'yilarkanda. Qaysi? Ha, beton qo'yilib. Beton qo'yilgandan keyin. Beton qo'yilgan. Necha kunda bitadi endi qo'yilib, qurgandan keyin? Endi bir kunda silliq edi-da. Avvalambor assalomu alaykum, yaxshi insonlar, yaxshimisizlar? Hozir birinchilik shu betonni quyib qo'ysak-a, ustoz, silliqsa ertaga do'xolis shlaka blokda qotganaveradi. Qotgandan keyin ertadan o'z shlaka blokda bossa bo'ladi. Xo'p, men hozir shu plan kelyapmanki, endi agar hojatxona u tomondan qilinadigan bo'lsa, endi kecha ustoz mana devorni olib tashlanglar degandilar, lekin meni shu niyatim, mana shu olib tashlansa ham mayli deb o'ylayapman, chunki bu mishat ham qilar ekan birinchidan. Eskirman qo'ganda. Ikkinchidan bu hozir mana devorni uradigan bo'lsa, mana shuni o'rniga shuni uraverardi-da, misol. Yaxshi bo'lardi. Endi hozir ustoz kelgandan keyin yana bir maslahatlashamiz. Yo buni olib tashlaymiz, yo bu qoladi. Ha, shuna kerak, shuna deyim. Ha, shu endi so'z kelsalar bir so'rab maslahat qilamiz. Bo'ladi. Obunachimiz ham shu yerda. Assalomu alaykum. Sizga? Assalomu alaykum. Har safar soat ertalab kelarlar ekan, oltarini kelyapsiz. Yo, Farg'ona tumanidan. Farg'ona tumanidan kelyapti. Vadil tomonidan. Vadil tomonidan kelyapti ekan. Duo qilib yozlar ekanmiz ham. Tamamdan kelaveram, qo'rqma. Yo'q. Mana eski. Qaysi eski? Endi yodgor aka yoshli shatda o'tgan. Ha, shatda. Bolali. Bolali. Nimalar qilgan sen yoshlikda?
Yoxida bala shu yerdan qizlar bilan yuradi. Balamat o'shamdan endi. Balasi ham zo'r bo'lgan ekan. Balasi bo'lgan ekan sizga aka. Og'imiz les bo'lgan. Kiralmas, les kiralmas. Nima qo'qamlar? Ha, mashina ham qirtiray bo'l, kirgani qo'qa. Nariyoda soy bor, qora soy. Cho'milgan otasizlar? Cho'milgan otasiz. Nechta bo'lgan sinfdoshlar? Ha? Sinfdoshlar nechta bo'lgan? Sinfdoshlar 23 ta. 23 ta bo'lgansizlar. Bittasi hozir o'tib qoldi. Yodgor aka, nega kim o'tib qoldi? Soy takizga. Uncha saflari bo'lam bor. Qolon hazillar yuradi. Cho'milar jannatda bo'lsa. Matta nima bo'lgan yodgor aka? Qaytdi. Mana. Bet darvoza bu. Kim uyi bo'lgan bu? Samoyotani bizning uyimiz bo'lgan. Samoyotani xonadoni bo'lgan. Islama shetda turganmisizlar birinchi? Kelma bo'lgan matga. Endi vaqtinchalik yopib, limon, bu narsalar deb. Ha. Qani, ko'rib qo'yinglar, mana batta sizlarga qaraydi. Ha. Mana bu narsa batta yopib ekanlarga qarar ekan, yopib ekan, boy mana. Bat nima ko'yladilar, yopib ekan pastda. Aytdi, suv chiqmay qiynalganiga. Ko'ylab. Nu. Qo'yib qo'ygan. Hech qana ekin bo'lmayapti, bala qo'yib. Oshanchi sifatida yihonchilik qilmoq. U kim ekadi bular yodgor aka parni? Jiyan aka. Jiyan kelyapti? Nimalar bor parnida? Parnida hozir nima bu? Limon. Limon. Lemon. Ay, yaxshi-da, qani. Stalbalar, sizlar paytlaringiz stalbalar yodgor aka? Ha. Bombada bu stalb yoshingiz eslaysizmi? Ha, eslayman, narada edi. Bir qator almashtirib qo'ydim. Ha, yangisiga. Yangi sevib qotarmiz. Xarob bo'lib qoldi. Aha. Motor almashtirdi. Endi shu mahallangizda yodgor aka? Shu mahalla. Bu hozir batta bu tomonda uyingiz yashirgansiz, qondoshlar ekan to'g'rimi? Hammasi qondosh. Ana tomondagi hali jiyan qo'li sima chiqdi. Ha. U ham jiyan-da. U ham jiyan. Ha. Mana mashetlar sizlarga qaraydim bu katta yerlar. Matlarmi? Hoji voy tuzimisiz? Hoji voy. Ya, shu bitta otaxon bor. Sizning yakka solish kerak.